Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mahalla telekanalida demak-yemak ko'rsatuvi boshlandi. Kursimizga kelib tushayotgan takliflar, xatlar uchun sizlardan minnatdormiz. Albatta, biz ham siz aytgan manzillarga borib, o'sha siz taklif qilgan mazali ovqatlarni tasvirga olib, xalqimizga yetkazib berishga harakat qilamiz. Albatta, biz ham sizning iltimosingizni javobsiz qoldirmaymiz. Bugun ko'rsatuvimizda esa Eroncha mashhur taomlardan biri kifta ovqatini tayyorlanishini birgalikda kuzatib o'rganamiz. Albatta, mana shunday mazali taomni bugun ko'rsatuvimiz qahramoni Arif va Hayotxon opamiz tayyorlab beradilar. Opa, assalomu alaykum. Sizni ko'rsatuvimizda ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Alaykum assalom. Eroncha ovqatmisiz? Haqiqiy Eronlarda milliy taom bu? Milliy taomlari. Menga buni bu o'rgatganlar. Shu men bu ovqatni 10 yoshimdan qilaman. Kerakli masalliqlarni bir bor aytib o'ting. Mana nima qiyma? Qiyma mol go'shtimi, qo'y go'shtinikimi? Yo'q, bu mol go'shti. Mol go'shti qancha? 1 kilo berdi. 1 kilodan 10 ta chiqish kerak. Bu to'yimli ovqat. Mana bu loviya ham, piyoz, sabzi, kartoshka. Mana buni o'rtasiga yarimtadan qilib qo'yamiz. Buni ichiga solamiz. Bu qaynatilgan tuxumi? Ha, qaynatilgan tuxum bu. Buch, bu qaynatilmagan? Yo'q. Bu oddiy xom tuxum. Ha, bu ziravonga solamiz. Bulg'or qalampiri va sarimsoq piyoz. Bu Erondan bizga kirib kelganmi yoki siz o'zingiz o'rganganmisiz? Bizda bu ovqat yo'q, ha? Yo'q. Ommalashmagan. Yo'q. Juda ham yaxshi bugun. Mana endi ko'rasizlar. Bu ko'rsatuvimizdan keyin ommalashadi, xudo xolasa. Bu endi mandan ham, buvim 37-yil kelganlarda, Erondan kelganlar. Buvamlar katta savdogar bo'lgan. Mana shu yerga kelib ham novvoychilik qilgan, sartaroshlik qilgan. Mana hozir men qilgan ovqat ham hammasi vitaminli. Mana qand diabetiga ham mana bu yaxshi loviya. Foydasi bor. Foydasi bor. Go'sht ham immunitetni ko'taradi. Mana bular ham vitaminlarga boy. Boy. Qaynatilgan tuxumda ham kaloriyasi kuchli. Kaloriyasi kuchli. O'zini ham mana xomchi ham bor. Xomchi ham solamiz. Xo'p, demak, qolgan suhbatni ish jarayonida davom ettiramiz. Bu qiymani ichiga piyozni uzib to'g'rab ketsa bo'ladi. Ha, suvli bo'lish uchun. Mazali bo'lish uchun yana, to'g'rimi? Piyoz maza beradi. Xorijiy taomlardan qaysilarini bilasiz? Mana Eroncha kiftani bilar ekansiz. Yo, mana armiyanskiy ovqatlarni ham bilaman. Ozarbayjoncha mana ko'proq bilaman. O'zi kursimiz ko'p sonni siz bilan birga tasvirga olsak bo'lar ekan. A, mana kifta o'zi ovqatning ma'nosi nima bu kifta degani? Eron milliy taomlardan bittasi-da bu. Ha, yaxshi. O'zi Eronga o'zi borganmisiz? Eronga bormang, Arabistonga borganman, dadam Arabistan. Ha, dadam bu Arabiston, arabcha ovqatlarni bilasizmi demi? Ha? Qanaqa ovqatlar bor arabcha? Arabcha sho'rvalari, rasa shirin, mazali. Biz sho'rvalardan farqi bormi? Biz o'zbek ovqatiga yetmaydi. Lekin mana shu ovqat zo'r. Loviya solinar ekan. Bu loviya qon bosimiga foyda, qandli diabetga foydasi bor deysiz. Sal allergiya qo'zg'ovchi bo'lmaydimi bu? Yo'q, bunda allergiya yo'q. Moshda bor. Moshda bor. Bunda allergiya yo'q. Bu yeplab pishira olmaganlar o'ylab topgan gap bo'lsa kerak. Yoki o'shani yeganlari haqiqatan allergiyasi bo'lgan. Shu. 1 kg qiymaga bitta katta piyoz o'raldi, taxminan mana shunday. Ha. Mushtak keladigan. Kelmay maydalab beraman siz. Turing, kelib mana shu joylarga yordamim tegsin. Og'irligi qancha edi bu loviyani? Taxminan 150 gram bo'lsa kerak. Bu qotib qolmaganmi-da, bu yutilganmi yoki? Yudim-ku buni men. Yuganingizda ibib qolmaydi-ku, yo yunsa yumaydimi? Shunaqa qilmayman. Buni anaqa nima, qarz qurs qilib qurovani ham chiqarsa bo'ladi. Lekin buni hozir sal yumshatdim, shunga sal nimadan misorobkadan chiqishi ham oson bo'lsin, bilan. Bunaqa ovqat ko'rgansizmi, yeganmisiz? Yo'q, bunaqa ovqat to'g'risini aytsam, birinchi marta, nomini ham birinchi marta eshitsam. Endi o'zini ham tayyorlab ko'rsak, tatib ko'ramiz. Ikkita tuxumni chaqamiz. Ikkita tuxum yetadi 1 kiloga. Bu nima uchun? A, endi yopishtirish uchun, tuxum. Yopishtirish uchun. Mana bu nima ham yopishtirish uchun. Loviya ham. Endi tadbir ko'ratuz.
ایتکن بوسه یم اونچه نه بامید. بونه ما رایخان خورد ولگن تام بیاده بیم. آه مزالی بود. خالام پر دان سلام. بو میدالنگن خورد. خالام پر. نرم دوره. مونس چه؟ بولگان الان بنو خورد ولگانو. رنگ بیش نه بو. بود چه؟ بو سبز بیز لگا چند سال نره؟ شور وقلا من که شور واسی کسی. آه شو بو سیوگ وقت موزه. آه. آب بزنه. تیپ تیل یا خش پیت میدم شو. این بو باش که چیه؟ مازالی مازاسیم فرق با. فرق. مازاسیم فرق با. این او تیپ تیل گه گروش سال نده. میگه گروش سال میاد. سو بیاریش سناز گیم. سو؟ آزاد کنم. لالا جان سو آب کردم. رفتم. بو سو ازی دم کره بیدم. آز کرد. ما تخم لیند. یکی گبل هم از. کنات ویان تخم لی. چیزا خواب کیت آدم هست. اوجان چیم چرا ولنده؟ ترشک سالب. یه نه دیگه ساسا بولاده چیکه؟ مایگز لرم ساسا بولاده یونگ. یو یو. فقط ترشکه؟ ترشک بله من اتکم سال نده. شو ترشکی نیست نکوریم. بلکه مزاسی سیزگه معقول کیله. آج خوابالی گوچون؟ آن شما لرم از طرف کی؟ من کرگان ما زد ارتباط ما زد ارتباط خالی زد خالی هم من کس بولشی کردم استن گلر کوبه کن. کاری عطر گلر خالی گه چاچلگیان. بیارده خانچ گلر آچلگیان. اوزا آپریل دن باشلیم ما ایکشنه. نه من میارده مکه جوهرانه حاصلی یغب کویفسیز. دلایم پلاس. دی خانچلی بلندن شغل هم پلاس. اپریل دن گل یکشتن باشیم من دلک لامز من تابوس لریم یک کمیز کاتکش کیم یک کمیز بودن گشکر یخشی بود تراده یشته بالام بار چی ورالرم بار چی ورالریز بود یا نورالرم نورم 32 یاشته اوزی دی چی یاشته اس اوزی یاش بوسیس که این نفخه گشکان 35 از کس ایگاسی بودند؟ این دمان تاشکین دیگه شگانم ده. پلاسماس هم زاویه تیش لگم من. پرستیش لگم من. یکی کلش نیت یا پرستیش لگم. من عزیز تماشا بیلر قیمه لرنه تیار لب آلنده. سیز هم تیار لگن اینگیزه منو شنو قکت بولیش گرک. دورم؟ نه. شونده؟ شمی قمیدم؟ یوک. یخش شده. زوک شده. این دی جریان دیم آنه؟ این دی. سوزنه، پمیدورنه، بلگرسکی تغره والامز خوزر. کورساتومز ده قیمالی اوقاتنه تیار کورساتش نه خخلاگان اینگیزگه خارگنده، اوزیز یخش کرد است قیمال اوقات. رسه، ماشاء اوقات نه این یخش کردن اوقاتم. شنیدی چند تاکلیف کردند؟ رحمت سیزگه. سیدن یخش کردن اوقات اینگیزگه عیان بولگرپتیم دیمک، تماشا بیلر مزگه هم بو البته یاقده منظور کرده، با اول نخام سیملی تمام لردن برگه عیلانشیگه امید خلامس. من پسکنت 6 سال یاشدم ده. شاید بزنن، اوزم از ایران چه؟ بیش از وقت خوش شدن، خنگل دیگر آقاط نقل دکته. نمادی گن خنگل؟ خنگل دیگر آقاط نقل دکته. او قط مقلب، چسنوک، استگان و پیاز نخوره، یا قبلاً سوزلاته، رسازور. یه خلاصه پسکین چون آقاط دیگر بوده. همه گی یاخت مقلب کرد. همه گی یاخته. دیمک پسکین تا منشو خنگل دیگر آقاط نیستنگیز، بو اصل ده یورانچ آقاط. درست می؟ آره. و حیاتان و بانزان کوب چیپ اورگانیش کنن.
shunaqa to'g'riladi. Ha, bunchalik maydalanmaydi. Yo'q. Qancha butun bo'lsa shuncha chiroyli chiqadi. Ha, pomidorni pulsini archish kerakmi? Endi manda suzib yurmaydi. Tishinga yopishmaydi. O'zi pomidorni posti bosh qozonga yopishib qolishi ham yaxshi emas. Ha, shu ichaklarda yopishib qoladi. Lekin ko'pchilik erinadi-da buni tozalashga. Ko'ryapsizmi, yumshoq ezilib ketadi. Erimayman, ovqatim. O'shaning uchun mazali chiqsa kerak-da. Men xolam aytadi-da. Makaron sho'rva qildim. Ichiga mana oqlovga soldim. Sabzi to'g'rab soldim. Qiziga aytayapti-da, bunlarga qara. Hayotni ovqatim shirinligini. Shu ovqatga ham sabzi sotdi dedi. Yerimaydi deydi buniga hech narsa bo'lmaydi. O'zi oshpazlikka nima deydi? Talantingiz bor ekan-da, tug'ma talant deydi-yu, iste'dodingiz. Nimada ham Yangiyo'lda nimada ishlaganman-da? Konserv zavodda. Shunda Navruzda birinchi nimalarni yutganman men, salatlarni qilib. Ulardan qanaqa kubik-kubik qilib to'g'raladimi? Yo'q. Ha, uzun-uzunmi bular? Sho'rvasi ham chiroyli chiqadi buni. Endi nima qilinadi? Qovurib olamiz buni. Qaynata aylanadi? Ha, piyozni qovurib olamiz, keyin bularni solamiz, pomidorni solamiz, suv solamiz. Yaxshilab qaynatamiz, keyin bularni solamiz. Hozir bu yerda jarayon tugadi. Qolgani qozonni boshda davom ettiradi. To'g'ri. Aziz tomoshabinlar, siz Mahalla telekanalida Demak yemak ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Demak yemak ko'rsatuvida bugun Eroncha kifta ovqati. Bizni kuzatishda davom eting. Siz ham yaxshilab o'rganib oling. Aytilarki, juda ham mazali chiqadi deb. Sizga manzur keladi degan umiddamiz. Qozonni boshigami? Yaxshilab qizartirib, tillaranga kirgizib qovurdim yoki unchalik emasmi? Yo'q. Yaxshilab. Hozir shu qovurilsa, bitta qaynab chiqsa tayyor. Qachon pishish kerak? Qiymasi qanchada pishadi? Bu tez pishadi u. Endi tezda qovurilib, ana suv quyish jarayonlariga keldi. Suv ham bir qaynab chiqsa, kartoshkasi solinadi. Kartoshkasi pishgandan keyin qiymalar solinadi va qarabsizki, ovqat tayyor. Az kartoshkani solamiz. Ko'tlarni to'g'raymiz. Bu ham ta'm beradi, vitamin, vitaminga boy. Endi kiftalarimizni solamiz. Kartoshkamiz sal pishay-pishay deb qoldi. Ezib pishdan oldin solinadi. Qiymalar solindi. Qancha vaqtda tayyor bo'ladi endi? Hozir 20 minut, 15 minutda tayyor bo'ladi. Juda ham yaxshi.